Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchi akalar. Akalar, mana kuni kecha 3 ko'prik o'quvchilari, polvonlari bilan suhbat qildik. Bugun mana xudo xolasa ularda belgi minadigan otlarni sizlarga boqilish jarayonini ko'rsatamiz. Mana shu belgi Bahodirda minadigan oti mana shu Tiger. Yoshi 6 da. Qirg'izistondan olib kelganmiz. Mana bu yil 2-yillik ketyapti. Yoshi 6 da bo'lib, shu oldiga minishga mana shu otni tanladik bu yilga, xudo xohlasa. Oldin oti. Oldin oti. Endi Lays polvon ham mikrofon qo'shing. Qo'shdim. Lays polvon ham ikkinchi otimiz ham bor. O'tgan yili o'zlaring ko'rgansizlar. Maximus nomi bilan chop turganmiz, Davron Qassobdi. Oti bo'ldi u. O'shanga parlab buni bitta oldim, bitta orqa qildik. Xudo xolasa, mana ko'rib turganingizdek, xudo xolasa, shu Qirg'izistondan maxsus olib keldik shu polvonlarga. Mana Bahodir, mana bu adresi mana shu o'zimiz otga mana shu mehr qo'ygan Bahodirning ustozlaridan. Bahodirning ustozidan shu bolalar endi bu yil tarbiya qilib otdi. Minishib, o'zlari qarashib, o'zlari belgi tayyorgarligi, belgi uloqlarga tayyorgarligini shu yerda qilishmoqchi edi xolasa. Endi ularni endi sovutishga yana shu sentyabrda 15-larini mo'jallab turibmiz. 15-sentyabrdan sovutishni boshlasak, yil inshaalloh yaxshilab sovutib, chiroyli qilib choptirmoqchi edik. Choptirmoqchimiz. O'tgan yili mana yoshi yetmagani uchun katta uloqlarga qo'ya olmadik. Bil yoshlari yetdi, hamma yog'i mana bu Abdurasul mana o'zlar tarbiya qildi, tarbiyasini oldi. Bil xudo xohlasa shu nimalarni katta uloqlardan ham ko'rsatadi o'z nimasini. Xudo xohlasa. Tiger nomi bilan choptirmoqchimiz otni xudo xohlasa bil Tiger deb Tiger nomi. O'zi juda yuvosh. Mana shu yosh bolalarda juda yaxshi ko'radi. Nimalarni yaxshi ko'radi va aqlli jon zot. Ko'z tinmasin, mashalloh taydan shabada yuradi. Kirganiga, otxonaga kirganiga 2 oy bo'ldi. 2 oyda ham mana hech qanday to'polon qilishlari, nimalari yo'q. Janavarni. Xudo xolasa. Shu yosh o'g'lim bor, shu o'g'illarim qarab, o'g'illarim o'zi nima qilyapti? Hech qanday bir otga mehr qo'ysa, ot hech qachon yomonlik qaytarmaydi-da. Mana shu yosh bolalarimiz ham bemalol o'ynayapti. Sardorjon keng otni yoniga. Kelajagining parloq xudo xolasa. Kelajagimiz qolgan bolalardan mana. Mana shu nimalar. Otni mindirib qo'yin Sardorjonga. Tak, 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 tak. Hech nimasi yo'q. Mana polvonlarimiz, yosh bolalarimiz bemalol minib. Ot xudo xolasa, bil o'z shu ishongan nimalarimizni oqlaydi degan umidda turibmiz. Xudo xolasa oqlaydi. Mana shu Lays polvonlarni o'zi bizga tavsiya qilgan mana shu otni olinglar deb o'zlari tavsiya qilib o'zlari olib berishgan bu otni. Yashang jigarim, umid uzoq bo'lsin, sog' salomat bo'ling. Sizlarga yaxshi otvozlar ko'paysin ilohim. Ilohim. Taydan shabada o'tiraversin, marralarda qilsin ilohim. Yashang, otlaringiz ko'p bo'lsin. Uch ko'prikda. Ilohim. Shu Xudoga shukr, uch ko'prik tumanida kundan kunga otlar ham ko'payapti, polvonlar ham Xudoga shukr, yana ham ko'paysin O'zbekistonimiz, yana ham rivojlansin. Ot sporti, uloq ko'pkari o'yinlari yana ham rivojlansin ilohim. Xudoga shukr mana, shu kunlarga yetkazganiga shukr. Xudo xolasa yaqinda mana chamandozlik maktablari ochilar ekan, bu polvonlar, otvozlar xudo xolasa qo'ldan kelgancha yordam qiladi xudo xolasa. Hammalari ot tomonidan, mablag' tomonidan yordam qiladi xudo xolasa, maktablar ochamiz. Uchko'prik tumanida yoshlarni sportga qiziqtirib, otlarni ko'paytirib, uloq ko'pkari o'yinlarni yana ham rivojlantiramiz. Sportlar, xudo xolasa ot sportlari. Albatta. Xudo xolasa. Shu ot sporti bo'lsa, bizning Uchko'prik rayonimizda mana bolalar, yosh bolalar juda ko'p, otga ishqboz bolalar. Mana o'zimiz oldimizga qanchasi keladi? Ot minaylik, ot minaylik deb. Shu bolalar endi o'sha maktabda o'qib o'rgansa, bemalol ishonib, qachon bo'lsa ham mayli min mana deyishga bir nima bo'ladi-da. Ot tanlash haqida ko'p polvonlarga, katta otvozlarga maslahat bilan, taklif bilan chiqishyapti.
canlı efirimizde. Mene mene şu otta, şu polvollarımız, fahri polvollarımız, maktagen, eğitim ütken hısletler, nimeler bor mene. Boyları, mene, billeri, arkaları mene, boyunları, kovaları, hami yokları mene. Zor kudalısı, köz duymasın. Mene bil şu... Seyde şapıda duyurursun ilahım. 6 yaş. Canavar. Canavar. Çekilgen yine... Başkaça ne meyde? Taylik ne meyde? Bilmene at kısmını vurup... Ne yaşlı gidi ağabeyiniz? Bu atı tur yaşlı gidi ağabeyim ben. Neyse? 5 yaşlı da, ben özümüz şu ütneyle ulahlar gelmişim ki... Ulahlar gel salıp, oyun ulahlar da urg ettik bunu. Kette ulahka salalmadı da yaşı yetme geldim. Ben bir yıl yaşları yettik, daha ağlasın. Yaşın, ömür yüzü ağabey olsun, dedi bar, ustaz kurgan yiye gitek ağabeyiniz. Yaşın arsani gelerek tıkmayık. Yaxshi tarbiya qilib yaxshi boqqan ma'qul da jigarim mana shunchalik qo'yapsiz. Agar siz shuni yoshligida tiqib bezitganingizda bu boshqacha bo'lishi mumkin edi. Siz mana 6 yoshigacha yaxshi vaqt to'g'ri qilgansiz. Yashang jigarim, omad. Xudo xolasa umid qilib turibmiz, katta galalarda ishlatib. Xudo xolasa inshaalloh. Yashang ketamiz. Umringiz uzoq bo'lsin, sog'salomat bo'ling, taydan shabada yuraversin ilohim. Duolaramiz xudo xolasa. Rahmat, salomat bo'linglar. Ilohim, yashang ketamiz.